Assalomu alaykum. Men Turdibayev Nazirqul Jaliyevman. 40 yildan beri ginekolog ishlayman. Oliy toifali vrachman. Masala haqida sizlarga jinsiy tarbiya haqida gapirmoqchiman. Jinsiy tarbiya bu musulmonchilikda juda ham jiddiy qaraydigan narsa. O'shaning uchun har bir inson o'zini jinsiy tarbiyada juda ham ehtiyot qilish kerak. Nima ma'noda? Juda toza bo'lish kerak. O'sha har bir tabiatdan berilgan o'sha inomni vaqtida ishlatish kerak. Bizda o'zbekchilikda jinsiy tarbiya turmushga chiqqandan keyin boshlanadi. Qanaqa ma'noda? Demak, 18 yoshdan 25 yoshgacha turmushga chiqadi qizlarimiz. O'g'illarimiz 20 yoshdan 25 yoshgacha uylanadi. Ana o'sha vaqtda o'sha jinsiy tarbiya boshlanadi. O'sha jinsiy tarbiyada qizlarimiz, yigitlarimiz nihoyat toza bo'lishi kerak. Bu qanaqa ma'noda? Yoshlikdan ota-onasi o'rgatish kerak. Bola qanaqa o'zini gigiyena qoidalariga rioya qilishini. Ba'zi oilalar bu haqda o'rgatmaydi bolalarga. O'shaning uchun ular rosa qiynalishadi. Qizlarimiz o'sha yoshligidan aqli kirgan kunidan boshlab, o'sha ertalab, kechqurun jinsiy organlarni yuvish kerak. Oldindan orqaga qarab. Yetaram, xuddi shunaqa. Oldindan orqaga yuvish kerak. Nega? Chunki arqadan oldinga yuvgan vaqtda jinsiy organlarga o'sha arqadagi ba'zi infeksiya kirib qolishi mumkin. Masalan, axlat kirishi mumkin. O'shaning uchun oldindan orqaga yuviladi. Demak, qizlarimiz jinsiy tarbiyada nimaga e'tibor berish kerak? Bizlarda juma kuni tug'ilgan qizlarda ba'zan juma kuni tug'ilgan, juma bo'ldi deb qo'yishadi. Lekin bu 20% qizlarga taalluqli. 80% qizlarda bu problema yo'q. Nimani bildiradi juma kuni tug'ilgan qizlarimiz? Juma kuni tug'ilgan qizlarimizda qizlik parti elastichin bo'ladi, chuzuvchan bo'ladi. O'sha uchun yigitlarimiz ba'zan yanglishadi. Menda bitta holat bo'lgan, u vaqtda men institutda ginekologiyada ishlardim. Bir qiz kelgan, o'sha qizni yigiti "Sen qiz bola emassan" deb chiqarib yuborgan. Bizlar 3ta 4ta vrach bo'lib, o'shani ko'rganmiz. O'sha ko'rgan vaqtimizda haqiqatan qizlik pardasi chuzilib ketgan. Bizlar tortgan vaqtimizda tortilib ketgan, ya'ni chuzilgan. Bu elastichligini bildiradi, ya'ni chuzuvchanligini bildiradi. Ana o'shanda qizlarimiz o'zgada hayotda qiynaladi. Lekin yerda bu haqda bilish kerak. Qizlik parda chuzilgan bo'lgan bilan qin tor bo'ladi. O'sha tordan biladi yigitlar uni qizligini. Endi nima desam, qo'pol bo'lsa ham yigitlarimiz ba'zilari endi yurgan degan ma'noda aytishimiz kerak. Bu yuradigan yigitlarimizga taalluqli. U yigitlarimiz ba'zan o'sha yurib qiz bilan ayolni ajrata olmay qoladi. Ana o'sha yigitlar juda qiynaladi. O'sha jinsiy hayot kechirgan vaqtda. O'shanchi yanglish mumkin. O'shanchi yigitlarimiz uylanmagan yigitlarimiz bu haqda bilmaydida, ular birdan tushunadi. Ularga chunki o'sha haqda tarbiya beradi urug'lar. Ba'zan qizlarimizda shunaqa holatlar bo'ladi. Ularda shamollash oqibatida o'sha jinsiy organlarda chandiqlar hosil bo'ladi. Bu chandiqlar hisobiga yigitimiz o'sha qiz bilan yota olmaydi birinchi kechada. O'sha vaqtda yanglishadi, ikkilanadi yigitimiz, nimaga bunaqa bo'lyapti deb. O'sha vaqtda ular ginekologga boradi. Ginekolog tushuntiradi, haqiqatan ham sizda o'sha jinsiy organizmda qizlik parda ozgina chanda bo'lib qolgan, ya'ni shamollash oqibati deb tushuntiradi. Bunaqa holatlarda biz ularga ozgina yordam berib yuboramiz. Shunaqasi bor, yordam beramiz. Ya'ni o'sha qizlik pardani ozgina qaychi bilan kesib yuboramiz. Yigit ham o'sha yonda yonimizda turadi, ko'rsatamiz. O'sha yordam bergan vaqtimizda keyin qo'shilib ketadi. Bu qizda bu hayot davomida ortiga shamollashlarda asorat hisoblanadi. Endi hayot davomida juda ham toza bo'lish kerak. Nimaga toza bo'lish kerak? Chunki jinsiy hayotda biz agar yuvinib, vaqtida yuvinmasak, mana jinsiy aloqadan keyin obvezasiya yuvinish kerak. Yuvingan vaqtimizda ham o'zining sovunlari bo'ladi, o'zining gellari bo'ladi. O'shalarga yuvinish kerak. Antibakteriyalli gellar bor, antibakteriyalli sovunlar bor. Ana o'shalar bilan yuvinsa hech qanday shamollash bo'lmaydi. Juda ham tarbiyali bo'lish kerak hayot. Hayotda to'g'ri jinsiy hayot bu masalan endi uylangan bolalar haftada 3 kunda bir marta yotishi mumkin yotadi. Endi yosh endi vaqt o'tishi bilan masalan farzandli bo'lgan bolalarimiz bir oyda bir marta yotadi yo 2 haftada bir marta yotadi. Bu normal holat hisoblanadi. Endi ba'zi yigitlarimizda endi jinsiy hayotda o'sha ozgina hayajonlanish, qo'rquv oqibatida o'sha holat bo'lmasligi mumkin. Unda vaqtimda yigitlarimiz ozgina uspokoyitsa qo'yish kerak, ya'ni o'zini tinchlantirish kerak. Tinchlantiradigan dorilarni ichib olish kerak. Keyin o'sha ishni qilsa bo'ladi. Agar tinchlanmasa, albatta bola hayajonlanadi. Hayajon oqibatida o'sha holat bo'lmaydi. O'sha holat bo'lish uchun
Onun özün dorları var, tıjandıradigan. O sen özünü qolga varış kerek. Endi birdan anaqa jinsi hayotda birdan osha birinchi kecha bir kunda bu shart emas. Bir oy davomida bo'lishi ham mumkin. Endi bu osha bolani o'ziga bog'liq. Hamma narsa. Birdan qilish qiz bolani qo'rqitib qo'yadi birinchidan, ikkinchidan qiz bola qo'rqib qoladi. Osha qo'rqqandan keyin qiz bola u bilasiz qanaqa bo'ladi. Keyingi hayoti qanaqa bo'ladi. O'shancha sekin, bir oy ichida sekin-sekin o'shanga o'rganib olish. Ha, bizda o'sha to'y kuni kechasi yangilari qovolib ertalab, shu kuni ertalab yangilik olib ketish uchun o'tiradi ko'y ertalab kecha. O'shaning yana qanaqa? Ya, o'sha noto'g'ri. O'shani men hech qachon anaqa nima qilmayman, tan olmayman. Nega? Chunki bu qiz bolaga juda katta udar. Bu hayotni birinchi boshlanish. U qiz bolani bir hafta yoki 10 kunga vaqt berish kerak. O'sha hayotga o'rganish uchun. Yigitga ham. Yigit hayajonlanib qoladi. Bu yangilar o'shani o'zgartirish kerak. Bir hafta vaqt berish kerak ularga. Mana shunaqa deb o'ylayman. Endi o'zingizdan qolar gap yo'q, hozirgi zamonni ko'ryapsiz. Misol uchun hozir bir kunda na uyoqlik na buyoqlik qilib hal qilishadi. 10 kun o'tgandan keyin deylik qiz bola chiqmasa, o'sha shuncha 10 kun vaqt ichida yashab qo'ygan bo'ladi. Kech bo'lib qolgan bo'lishi ham mumkin. Shu tarafiga qarab qaraysiz. Endi ma'lumki, men o'ylayman, qiz bola bo'lmagan qiz turmushga chiqmaydi. O'zi ishongani uchun turmushga chiqadi. Endi hozir shunaqa ko'payib ketdi. Endi kechirasiz-u, qo'pol qilib aytganda sun'iy ravishda o'zinikini nima deydi? Har xil yo'llar bilan to'g'irlab turib, keyin turmushga chiqib ketayotgan qizlarimiz ham bor-da. Shu narsani oldindan yuz tuzilishiga, yurish-turishiga qarab bilsa bo'ladimi? Qiz bola qiz bola emasligi. Endi uni faqat sud med ekspertizasi aniqlab bera oladi. Endi hozirgi kunda qizlarimiz tomonidan har xil gaplar chiqyapti. Mana qiz bola emas, qiz bola bir yo'lini qilib, o'sha yo'lini qilib turmushga chiqqan degan gap. Lekin har bir qiz bola o'zining hayotini boshlashdan oldin o'sha o'ylaydi, o'sha bolani men baxtli qilishim kerak. O'sha darbo'ga kirgandan keyin men qiz bola bir kirishim kerak, pokiza kirishim kerak. Ana o'shanda umrimni oxirigacha shu oilani chiroyli qilib joy-joyiga solaman. Bolalarni to'qib beraman, katta qilaman, tarbiya beraman degan xayol bilan qoradi. Menimcha bu bunaqa qizlarimiz, ya'ni o'sha yomon yo'l bilan nima qiladigan qizlar menimcha sanoqli bo'lish kerak. O'sha chim bu bunaqa qizlarni uncha tan olmayman. İkincidan qizlarimiz o'sha hayotga kirgan vaqtda o'zini qanaqaligini, pokizaligini, o'sha farishtaligini o'sha uyda ish qilgan vaqtda, o'sha uyda ichidagi qarindosh-urug'ga, ota-onaga, qaynona-qaynotaga qilgan muomalasidan bilsa bo'ladi qanaqa qiz degani. O'shandan bilib biz o'sha qizlarimiz kelin qilamiz. Albatta har bir qizimiz baxtli bo'lishni xohlaydi. Bitta oilaga joylashib, o'sha oila bilan bir umr yashashni xohlaydi qizlarimiz. O'shaning uchun men hech qachon qizlarimizga yomonlik tilamayman. Men o'ylayman, qizlarimiz normal yashaydi. Har bir qizga baxt tilayman. Omad tilayman bu hayotda. Bunaqa nimalar hayolimizga hech ham kelmagan. O'sha yomon yo'llar bilan kirib, o'sha oilaga kirib keladigan qizlarimiz menimcha sanoqli bo'lsa kerak.